at Vladimir Putin's World Cup, there is one place. Vladimir Putinning jahon chempionati. Rossiyada bir mintaqa borki, u yerda sport va siyosatni ajratish juda qiyin. Bu Grozniy, Checheniston. Misr futbol jamoasining qarorgohi shu yerda. Mo Salah jarohatidan tuzalib, yana futbolga qaytish tadorigida. Liverpool qahramonining e'tiborini chalg'itayotganlar ham bor. Ramzan Qodirov Checheniston rahbari. AQSh jazo choralari ro'yxatiga nomi tirkalgan. Inson huquqlarini qo'pol poymol qilishda ayblanadi. Qodirov bir paytlar Chechen jangari qo'mondoni bo'lgan va keyinroq Kreml tarafiga o'tib olib, Chechenistonni o'z mulkiga aylantirgan. Ammo u Muhammad Saloh bilan uchrashuvdan siyosiy maqsad ko'zlanganini rad etadi. У нас, так скажем, hamma futbol o'ynagan bu yerda, hatto Maradona. Ammo biz hech qachon buni siyosiy yo'lda ko'z-ko'z qilmaganmiz. Dushmanlarimizga shunaqa tuhmat yozishlari uchun pul to'lashdi. Men Mo Salohni va yo Misr jamoasini taklif qilganim yo'q. Ular o'zlari Chechenistonni tanlashdi. Misr jamoasining Chechenistonda hozirlik ko'rishiga Ramzan Qodirovning Rossiyadagi eng qudratli va qo'rqinchli shaxslardan biri bo'lgani soya solmoqda. Grozniy bo'ylab mashinada sayr qilar ekansiz, bu shahar ikki urush ko'rib, Ramzan Qodirov davrida vayronalardan qad rostlaganiga guvoh bo'lasiz. Ammo inson huquqlari tashkilotlariga ko'ra, mintaqada hamon qo'rquv hukmron. Я их не считаю людьми даже. Bu narsalarni yozayotgan odamlarni men odam deb hisoblamayman. Bizda gomo nima deb aytdingiz, gomoseksual? Biz aqalli bu so'zning ma'nosini ham bilmaymiz. Geylar haqida gaplashmaymiz umuman. Birorta ham gey yo'q bu yerda. Erkak bu erkak, ayol bu ayol bizning yurtda. It bu it. Faollar Ramzan Qodirovning kuchlarini geylarga qarshi kampaniyada noqonuniy hibsga olishlar va qiynoqlarda ayblashadi. Qodirov bu da'volarni rad etadi. Chechenistonda odamlar o'z an'analari va e'tiqodlarini qadrlashadi. Biz tinchliksevar xalqimiz deydi Ramzan Qodirov. Ammo aynan Ramzan Qodirovning siymosi FIFA ning qadriyatiga zid. Qadriyatki insonlarni birlashtirish.